Assalomu alaykum qizlar, hammanglar yaxshimisizlar, sog'misizlar, charchamayapsizlarmi? Mana bugun sizlar bilan marafonimizni 2-kunida diydorlashib turganimdan juda ham xursandman. Oldingi darsimizda sizlar bilan birinchi qadamni qo'ydik va bugun rivojlanish uchun ikkinchi qadamimizni qo'yamiz. Bugun nima haqida suhbatlashamiz? Bugungi suhbatimiz qizlar inshaalloh bizni vaqt masalasidagi darsimiz bo'ladi. Bu birinchi bo'lib ilm olishga qadam bosganingizdan keyin ulgurmayapman. Farzandlarimiz, biz ayol kishimiz qizlar, farzandlarimiz, oilamiz, turmush o'rtog'imiz, ishimiz hammasini teng olib ketish mumkinmi? Albatta mumkin. Misol uchun qanaqa tushuntiraman sizlarga? Xo'p, rejalar 24 soat bo'lsa, bir kunimiz 24 soat bo'lsa, uni 3 ga bo'lib ishlatiladi. 8 soatni dam olishimizga, 8 soatni oilamizga ajratamiz. Ovqat qilish, farzandlarga e'tibor bilan 8 soatni ishga ajratamiz qizlar. Mana shuni to'g'ri taqsimlab olganingizda, misol ertalab 1 soat oila uchun yoki obedda yoki kechki payt 8 soatni bo'lib tashlaymiz. Bitta 8 soat vaqtini ishga, 8 soat vaqtini oilaga emas, o'zimiz taqsimlab olamiz buni. 24 soatda. Hech qachon farzandlarga, oilaga beriladigan vaqtingiz, ya'ni ularga haqqini olib ishga bermang qizlar. Bunda sizlar oilaga bermagan vaqtingiz haqqini qachondir to'laysiz, juda ham buni qimmatga to'lashingiz mumkin. Shuning uchun mayli 1 yilda rivojlaning, 3 yilda rivojlaning, lekin siz ham oilangizni, chunki oilada tinchlik bo'lmasa, oilada sakinat bo'lmasa, ishingizda rivojlanish bo'lmaydi. Hammani norozi qilib, turmush o'rtog'ini norozi qilib va boshqalarni norozi qilib, bor energiyangizni ishga berganingiz bilan rivojlana olmaysiz. Faqatgina charchaganingiz qoladi xolos. Jismonan, fiziki charchaysiz xolos. Shuning uchun Allohdan barakatini so'rasangiz, mana shu 8 soatingizga sizga 20 soatlik barakatni berib qo'yadi ishingizda. Mana shu 28 soatlik ishingiz ichida o'zingiz uchun yarim soat ilm olish uchun albatta ajrating. Yarim soatni yoki bo'lmasa 8 soatlik dam olish vaqtingizda yarim soatini ilm olishga, shunchaki internetga kirib qanaqadir ilm olish yoki jurnallardan olish yoki boshqa narsadan albatta har kuni toma ko'l bo'lur. Yarim soatdan ilm olishga ajratganingizda siz qarabsizki, 1 oy, 2 oy, 1 yildan keyin qarasangiz, siz shunaqangi ko'p bilimlar olib qo'ygan bo'lasizki, boshqa tikuvchilarga nisbatan siz ancha darajangiz yuqori bo'lib qolganligini ko'rasiz. Har bir narsa nimada natija bo'ladi? Doimiylikda natija bo'ladi-da qizlar. Doimiylikda natija bo'lsa, demak siz har kuni yarim soatdan olganingizda, u degani 30 daqiqa bo'lsa, 1 oyda qancha bo'lib ketadi? Hisob kitobingizni chiqaring. Demak, vaqtimiz 24 soat taqsimlab olamiz. Chiroyli qilib daftarga yozib olamiz buni va undan keyin hammasini o'z vaqtiga qo'yganimizdan keyin mana shu vaqtlarni orasiga dam olish yoki bo'lmasam ish paytiga, oila vaqtiga bermang buni, farzandlarga ajratgan vaqtingizga qo'ymangda, dam olishingiz yoki ish paytingizga yarim soat ilm olish uchun vaqtni ajratib oling. Bugungi vazifalarimiz. Birinchisi bo'lib ilm olamiz, undan keyin vaqtlarni nima qilamiz? Ajratamiz va oilamizni haqqini o'ziga berib qo'yamiz vaqt masalasida. Uni olib qo'ymanglar qizlar. Chunki hech qachon hech kim, men ishonmayman, oilada bir xotirjamlik bo'lmasdan farzandlar bilan nima deydi, muammosi bo'lib turib ishida rivojlanib ketgan yoki turmush o'rtog'i bilan muammosi bo'lib turib ishida rivojlanib ketganini ko'rmaganman. Chunki mana bu ongimizni juda ham ko'p qismi o'zingiz xohlasangiz, xohlamasangiz oila tarafda turgan bo'ladi. Ishingiz rivojlanmaydi, energiyangiz yetmaydi. Shuning uchun albatta oilani haqqini o'ziga beringlar qizlar. Ishda haqqini o'ziga bering. Dam olishda ayniqsa biz nima deydi? Qanaqa tushuntiraman sizga? Hozirgi zamon shunaqa narsaki, o'zingizga yaxshilab dam bermasangiz, ishlayverasiz. Shunaqangi bitta yiqilib olasiz, ishingizni ham tashlashingizga to'g'ri kelib qoladi, sog'ligingizda muammo chiqib qoladi va topgan pulingizdan ko'prog'ini kerak bo'lsa sog'ligingizga sarflashingizga to'g'ri kelib qoladi. Bunda nima bo'ladi qizlar, bilasizmi? Hunaringizga bo'lgan
ishtiyoqingiz pasayib ketadi. Nima keragi bor? Men sog'ligimdan ayrildim-ku. Ayol kishi, umuman inson zoti, men endi ayollar bilan, ayol haqida gapiram, ayol kishi qilayotgan ishidan rohatlanib, energiya olgandagina rivojlanadi va bu kasbga, hunarga bo'lgan ishtiyoqi, muhabbati oshib boradi qizlar. Bugungi ikkinchi qadamimiz mana shulardan iborat. Endi sizlar bilan oldingi tayyorlov darslarimiz bular qizlar. Shunchaki quruq gaplar emas. Bular siz rivojlana olmaysiz. Bularni qilmasdan sizlarga sirazi tikuvchilik darslarini o'tib ketsam, bori energiyangizni tikuvchilikka berib qo'ysangiz, ishlashim kerak ekan, tinimsiz qilishim kerak ekan deb qo'ysangiz, noto'g'ri yo'l. Bu noto'g'ri yo'l. Demak, bugungi sizlarga oxirgi aytadigan gapim qizlar, tikuvchilikda tinimsiz tikish kerakmi? Ha, qaysidir davrda tikish kerak. Boshi davrlarda tikish kerak, tinimsiz. Shu 8 soat davomida tikish kerak va bu tikish davomida o'zingizga tajriba yig'ishingiz kerak. O'zingizga tajriba yig'ganingizdan keyin keyingi qadamlaringiz, keyingi yo'llaringizni o'zi Allohim ko'rsatib qo'yadi. Keyingi pog'onaga o'tganingizda jismoniy mehnatingiz kamayadi. Onglik ko'proq ishlab turib yaxshiroq pul topish darajasiga yetib chiqasiz. Lekin u darajagacha siz rivojlanishingiz, tajribali bo'lishingiz uchun yaxshilab o'z ustingizda ishlashingiz kerak, ya'ni ilm olishingiz kerak, olgan ilmingizni amalda qo'llashingiz kerak va tajriba yig'ishingiz kerak. Shunda o'zingizga nima deydi, uverenniy bo'lasiz, o'zingizga ishonchli bo'lasiz. Qila olaman, bilaman deb o'zingizda ichingizda samotsiyangizz yuqori bo'ladi. Ya'ni ichidagi qo'rquvlar shunda yo'qoladi. Ichingizdagi qo'rquvni ilmsiz, bilimsiz hech qachon yo'qota olmaysiz, tajribasiz. Tikuvchilikda 20 yillik tajriba, 25 yillik tajriba yo'q, bu shart emas qizlar. To'g'ri, eng kam 3 yillik tajriba yetadi tikuvchilikda. Men 1 yillikni men anaqa qila olmayman, to'g'risini aytaman. Eng kam 3 yillik, 5 yilda o'zingiz professional darajada chiqa olasiz. Yetarli qizlar. Qachon 10 yil, 15 yil bo'lganda men o'zimga uverenniy bo'laman. Yo'q, bu faqatgina vaqt o'tkazish, umr o'tkazish xolos. Shuning uchun 2-3 yil o'zingiz ustingizda astoydil ishlang, ilm olingki, keyingi pog'onaga o'tganingizda siz jismoniy mehnatni kamroq qilib, ko'proq ish boshqarib, ishbilarmonlik, ya'ni tadbirkorlikka o'tishingiz mumkin. Qaysi yo'nalishda bo'lishingizdan qat'iy nazar, ateliye ochasizmi, ishlab chiqarish qilasizmi, andoza tayyorlab sotasizmi, farqi yo'q. O'quvchilar o'qitasizmi? Nima bo'ladi? O'quvchilar o'qitmoqchi bo'lsangiz, o'zingizga kuratorlar tayyorlab olasiz. Kamroq siz asosiy darslarni o'tasiz, yordamchilaringiz o'rgatadi yoki bo'lmasam ateliye ochsangiz, chera tikuvchilar tayyorlaysiz, tikuvchilaringiz tikadi. Agarda sizda bilim bo'lmasa, qizlar, ateliye yurgiza olmaysiz. Hech qaysi biznes siz ana shu biznes tushunmasdan turib rivojlana olmaydi. Faqatgina bankrot bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun ilm va yana ilm deb aytaman. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat. Demak, bugungi darsimizda ilm davom ettirib ketamiz, vaqtimizni rejalashtiramiz va mana shu rejalashtirgan vaqtimizga qarab turib o'zimizni bilim yo'limizni tanlab olamiz. Keyingi darsdan yana bitta narsa, qimmatlik narx doim sifatli bo'lishi kerak. Sifat bo'lish uchun bilim bo'lish kerak. Qimmat xizmat ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, albatta sifat bo'lish kerak. Sifat uchun tajriba kerak, bilim kerak. Bizda amaliy narsada, bizda hammasi amaliy bo'lishi kerak. Qog'ozda, kompyuterda qiladigan narsalar bizda amaliy, jismoniy, mana bu yerdan chiqqandagina bo'ladi. Hech qachon qo'l uchida ish qilmang. Hech qachon nima qilishingizdan qat'iy nazar qo'l uchida qilmang. Arzonga tikyapman, bunisi bo'laveradi deb qilmang va undan ko'ra ana shu ishni arzon bo'lsa, sizni qoplamasa qilmang. Sababi halol bo'lmaydi pulingiz. Hech qachon halol bo'lmaydi. Siz ana shu kam pulga rozi bo'ldingiz, lekin siz kam pul beradi-yu, bo'laveradi deb sochoklari toza bo'lmasin, dazmoli toza bo'lmasin, siz chin dildan haqiqiy mehr berib qilmayapsizmi, pulingiz halol bo'lmaydi. Unda sizda baraka ham bo'lmaydi. Undan ko'ra yo'q,
deb u nimani qaytarganingiz yaxshi, chunki u halol bo'lmagan pulni biz oilamiz uchun ishlatamiz, bolalarimiz uchun ishlatamiz. Ayniqsa ayollar faqat oilamiz, farzandlarimiz uchun ishlatamiz. O'zimiz uchun ishlatgan taqdirimizda ham halol bo'lmaydi. Arzon tikkanda, chunki bu narsa meni o'zimdan o'tgan qizlar. Haqiqatdan oringanman, haqiqatdan qiynalib ketganman. Mana shu paytda mana shu arzimagan narsaga tikyapman. Juda ham ichimdan oringanman, lekin qo'l uchida qila olmaganman. Men uni qo'limdan kelmaydi. Bu shogirdlarim, ishchilarim ichida ko'rganman. Men nimaga uyalib qolishdan hijolat bo'laman. To'g'risi, men uyalib qolishdan, ana shu insonga berganimdan keyin qaytib menga yana kelish uchun, endi keladi deb o'ylamaganman u paytda. Uyalmasligim kerak. Men qilgan ishimdan gap eshitmasligim kerak. Men shunaqangi meni o'zimning qadriyatim bor, faqat ishimda emas. Misol oilaviy ishlarimda ham, qarindosh urug'larda, kelinlik vazifalarimda ham men qilgan ishim orqasidan gap eshitmasligim kerak. Tilim uzun bo'lishi kerakligi uchun kam pul bersam yaxshi mehnat qilganman, lekin juda ham oringanman. Hozir o'sha men buni juda ko'p o'qib, juda ko'p psixologik yoki bo'lmasa biznes treninglarda o'qib, o'rganib, hozirgi paytda shu narsaga amin bo'ldimki, men narx ayta olmaganligim uchun mana shunga rozi bo'lganman, lekin oringanman. Tushunyapsiz? Unda qiyinlashib ketadi, odam og'irlashib ketadi. Menimcha hamma tikuvchilarda bo'lsa kerak. Shuning uchun qizlar, yaxshi, zo'r, men zo'r tikuvchi bo'lish uchun ilm olmaganman. O'zim zo'r tikaman deb o'ylaganman. Oson narsani qiynalibroq qilganman. Zo'r qilib berganman, lekin qiynalib qilganman. Mana shu ilm, bilim olganimdan keyin shunaqa oson narsani nimaga shunaqa qiynalib qilganman deb o'zimdan o'zim hayron bo'lganman. Shuning uchun qizlar, ilm. Demak, arzon narx qo'yib olib, qiynalib tikib orinmaymiz. Agar arzon narxga rozi bo'lsak, rozi bo'lib tikamiz. Va qaysi narxda tikishimizdan qat'iy nazar haqiqatdan toza ish qilamiz, sifatli ish qilamiz, orqasidan gap eshitmasligimiz uchun. Buni orqasidan meni yillardan beri doimiy klientlarim borligini endi tushundim. Qayerda bo'lsa ham, men atelyem qayerga ko'chirsam ham, meni istab topib keladigan klientlarim 8 yildan keyin tikkan ko'ylagimni yana menga qaytarib kelib, choklari birortasi so'tilmadi. Mana shu ko'ylagimni kengaytirib bering menga deb kelgan klientlarim mana shu uchun qaytib kelganligini men keyin tushundim. Toza yurakdan qilganligim uchun. Lekin charchaganman, fiziologik charchaganman qizlar. Ana shuni misol uchun, masalan 200 ming men bunga ko'p mehr beraman, men ko'proq energiya beraman, 300 mingga tikib beraman u ko'ylak deganda, balki mayli normal pul olyapman-ku menda misol deb turib qilgan bo'lardim, lekin uni bilmaganman. Uni bilish uchun ham ilm kerak ekan qizlar. Demak, bugundan boshlab mana shu narsalarni, bu videolarni boshida aytgandek eng kam 3 marta, bo'lmasa 5 martadan ko'rib o'zingizga singdirib amalda qo'llaymiz va keyingi darsdan tikuvchilik bo'yicha darslarimizni boshlaymiz. 3-qadamimiz boshlanadi. Ya'ni noldan professionallikgacha tikuvchilik bo'yicha darslarimizni davom ettiramiz va marafonimiz oxirida tikuvchilik biznesga aylantirish bo'yicha darslarimiz bo'ladi qizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalar uchun darslarimiz manfaatli bo'lsin, inshaalloh barokatli bo'lsin. Meni o'tirishimga, xonamga ozgina e'tibor bermaysizlar qizlar. Oddiy meni bitta taktika deyladimi? Bu meni maktabda boshimdan o'tgan narsa. Juda ham meni ongimda qolib ketgan. Buni sizlarga ham hozir aytib bermoqchiman. Qizlar, sizga ilm berayotgan inson, ya'ni o'qituvchi, muallim, ustoz juda ham jimjimador kiyimda bo'lsa, siz e'tiboringiz ana shu ustozni kiyimida, bo'yangan qosh ko'zlarida va taqinchoqlarida bo'ladi. Esingizdan chiqarmang. Agarda ustoz oddiyroq, yarqiy bo'lmagan kiyimda, bu o'zingizlar uchun ham praktika bo'lib qolsin, taqinchoqlarsiz, bo'yangan, o'zim men bo'yamayman, hayotda kelganman. Misol, bo'yangan anaqalarsiz holatda bo'lsa,
sizni e'tiboringiz uni gaplarida bo'ladi, bilimida bo'ladi qizlar. Maktab vaqtida bizni juda ham chiroyli ustozimiz bo'lgan, juda ham chiroyli ayol bo'lgan, prokurorda xotini bo'lgan, ayol bo'lgan. Har kuni har xil kiyim kiyardi. Har kuni har xil kiyim kiyib kelgan, juda ham taqinchoqlari ko'p bo'lgan, shunaqa chiroyli prichoskalarida bo'lgan, shunaqa chiroyli nima deysizlar, bo'yangan ki men mana shunday qilib shunaqa zo'r dars o'tgan, lekin birorta dars kallamga kirmagan. Shunday anqayib kiygan kiyimiga havas qilganman, juda ham biz qiz bolamiz, ayol kishimiz, shunaqangi havas qilib o'tirganman, darslari qulog'imga kirmagan. Keyin buni ustozlarim aytganda, buni kitobda o'qiganman to'g'rirog'i. Demak, bilim olganda oddiy fon, oddiy kiyim, juda ham oddiylik bo'lganda bilim kuchliroq bo'lar ekan. Men shuni to'g'ri deb bilaman. Lekin bizni matematika, algebra o'qituvchimiz shunaqa oddiy bo'lgan. Endi hammani o'zini kiyim stili bo'ladi-ku. Yosh kattaroq ayol bo'lgan, har kuni bir xil kiyim kiyib kelganda, men uni kiyimiga qaramasam ham qanaqa kiyimdaligini bilganman. Shunaqangi zo'r tushunardim. Faqat og'ziga qarab o'tirardim. Gapirgan gapini eshitib, o'sha oxiriga yetkazmasdan turib, kitob bilan qo'shib haligini nima demoqchilik bo'lib tushunib, shunaqangi zo'r bilim olganman. Bu meni o'zimning tajribam, bu meni o'zimning praktikam. Shuning uchun men o'zim qaror qildim. Mayli internet tarmoqlarida bo'lsin, mayli butun dunyo ko'rsin, butun O'zbekiston ko'rsin, menga farqi yo'q. Menga muhim natija. Shuning uchun alohida tayyorlamadim. Mana shu 20 kunda oxirigacha mana shu joyda o'tiraman, mana shu kiyimda o'tiraman. Nima kiyib chiqdik endi bugungi nazoratda deb hayollarga ham keltirmaylar. Xuddi shu xonada o'zim bir chekkada, mayta nima deydi, bizni lineykalarimiz, mayta joylarimiz bor. Konditsionerimiz tagida issiqroq xonada shu holatda, mana shu kurtkada, mana shu ro'molda, xuddi shu holatda hamma 20 kunlik darsni sababi sizlarda yaxshiroq natija bo'lishi uchun, alohida roliklar uchun unda alohida tayyorgarlik bo'ladi. Lekin bugun mana shu narsani o'zimga qaror qildim. Men uchun natija har doim qizlar. Kiyim tikkanimda ham natijaga ishlayman, shogirdlar o'rgatganimda ham natijaga ishlayman. Hattoki sizlarga berayotgan bepul darsimga ham natijaga ishlashim kerak. Sababi men sizlarga vaqt ketkazyapman. Mana shu vaqtimni haqqini olishim uchun sizlardagi natija meni haqqim bo'ladi. Demak, qizlar, ko'p gapirmayman. Bugun ikkinchi qadamimizni ham bugun bosib oldik. Buni albatta amalda qo'llanglar va ertadan boshlab tikuvchilik, konstruktorlikka oid darslarimizni boshlaymiz. Sog' va salomat bo'linglar.